سلام، سیز لندندن بی بی سی ازبک فرصتونو تماشا قیلیب. سیز من فیروز رحیمی من. Rusiya COVID-ga qarshi vaksinni ishlab chiqarish markazlariga cyber hujumlarni uyushtirgani haqidagi g'arb hukumatlarining da'volarini rad qildi. Meksikaning shafaqatsiz muxaddir moddalar karteli koronavirus pandemiyasi tufayli eng ko'p zarar ko'rganlarga yordam berishni boshlagan. Koronavirus pandemiyasi Afg'onistonda qolin bozoriga salbiy ta'sir ko'rsatib, qolin sotish va ishlab chiqarish jarayoni ancha susaygani aytilmoqda. Baxcha ulusvorlikda erkak va ayollar qolin to'qib, o'z hayot muammolarini hal qilib kelmoqda edi. Hozir esa san'at yotib qolgan. Rusiya hukumati g'arbdagi COVID تو قزگه قرشه واکسینلرنه تاپش حرکتلر توغرسدکه سایبر حجوملرنه این اصلا بو واکسین نه اغلش توغرسدکه ادعالرنه رد اید کرد. بویک بریتانیا، امریکا و کانادا ایسه روسیانه ساکرلر آرقاله بو تحقیقات نتیجلرنه اغلش که عیب لگنه ده. با تفصیل راقتم آشاخلی. Britaniya hukumati Rossiya karlarini mamlakatning koronavirus pandemiyasi bo'yicha muhim tadqiqotlarini o'g'irlashga urinishda to'g'ridan-to'g'ri aybladi. Dunyo kasallikka qarshi vaksin topish uchun birgalikda harakat qilmoqda. Biz Britaniyada ham o'z mardumimiz va jahon xalqi uchun bu kabi vaksinni topishga urinyapmiz. Bu juda oshkora o'g'irlash harakati va biz buni oshkor qoralashimiz kerak. Oxford bilim yurti vaksin ishlab chiqishda dunyoda yetakchilik qilmoqda. BBC'ning bilishicha, ularning laboratoriyalaridan birining kompyuter tizimi nishonga olingan. Britaniya itloat ma'lumotlariga ko'ra, hakerlar bilim yurtlari laboratoriyalari va dorisozlik shirkatlarining ma'lumotlarini o'g'irlamoqchi bo'lishgan. Mamlakat cyber xavfsizlik xizmati boshlig'i tizimni himoya qilishga urinayotganlarini aytadi. Biz vaksin bo'yicha tahqiqotlarni himoya qilish uchun puxta ishlamoqdamiz. Chunki bu hozirda millat uchun juda muhim. Kanadalik va amerikalik hamkorlarimiz bilan biz Kuzibe va Jukes nomli rus hakerlari guruhi ba'zi bir hayotiy tahqiqotlarimizni olib boradigan tarmoqlarni nishonga olishga uringanini aniqladik. Rusiya televizioni xabarlariga ko'ra, mamlakat mudofaa vazirligi bilan birgalikda ishlab chiqarilayotgan vaksin deyarli tayyor. Britaniya hukumati ruslar haqiqatan ham muhim ma'lumotlarni olganliklarini tasdiqlamagan. Buyuk Britaniyada vaksinni sinovdan o'tkazish jarayoni davom etmoqda. Ko'plab davlatlar o'z xalqi uchun va vaksin tayyor bo'lganda boshqalarga qaram bo'lmaslik uchun o'zlari uni topishda jadallik bilan harakat qilishmoqda. Rossiyaga aloqador deb taxmin qilinadigan Skandar Infection nomli yana bir hanchayni muhim hakerlik guruhi paydo bo'lgan. Ularning aniq kimligi ma'lum emas. Ular Buyuk Britaniyadagi o'tgan yilgi umumiy sayloviga xalaqit beradigan ma'lumotni internet orqali tarqatgan deya iddao etilmoqda. Rusiya tashqi ishlar vazirligi bugun bu ayblovlarni chalkash va ziddiyatli deb rad etdi. Ammo Rossiyani uzoq vaqtdan beri boshqa davlatlar ishlariga aralashish urinishlarida gumon qilib kelmoqdalar. Mutaxassislarga ko'ra, Skandar Infection kabi guruhlarning maqsadi nizo qo'zg'ashdir. Ushbu davlatlar dunyoda ro'y berayotgan inqiroz davrida ham hakerlar va josuslar faol ekanliklari dalildir. Meksiko Latin Amerikasida COVID-19 tarqalgan mamlakatlardan biri hisoblanadi. Oylab davom etgan karantin davrida odamlar ishsiz qolishdi. Hukumatni mardumga yetarli yordam bermasligi tanqid qilinmoqda. Hozirda mamlakatdagi yirik va qudratli jinoiy muxaddir moddalar karteli yo uyushtirgan jinoiy guruhlar kabi tashkilotlar endi yordamga bel bog'laganlar. BBC esa kambag'al xalq ko'ngliga yo'l topish uchun ularga yordam berayotgan muxaddir moddalar karteli haqida maxsus guzorish tayyorlagan. Sinaloa jinoiy uyushmasining faoliyati kechayu kunduz to'xtamaydi. Pandemiya davrida ham aziyat keltiruvchi mavodlardan pul qilmoqdilar. Yashirincha afyun va qurol-yarog' sotadilar. Buning oqibatida minglab hayotlar barbod bo'lgan. Mana bu yashirin yerda odatda muhodira modda va qurol-yarog' saqlardilar. Endi esa baliq, gurunch va boshqa kerakli mahsulotlarni kambag'allarga tarqatish uchun tayyorlamoqdalar. Hozirda odamlar arqachongidan ham bizning yordamga muhtojdir, chunki hukumat ularga umuman yordam bermayapti.
Ozoq vaqt solingan har bir xaltada Sinaloaning mashhur sobiq yetakchisi va muhodara moddalar qochoqchisi El Chapo Guzman surati bor. U hozir Amerika qamog'ida. Bizda shunday an'ana bor. Falokat yoki kasallik ro'y bergan vaqtda bir-birimizga yordam berishimiz kerak. Meksikada jinoiy guruhlar har doim o'zlariga keng qulov topish uchun yordam ko'rsatish harakatlaridan foydalanib kelishgan. Karantinda to'plar ishsiz qolgan ekan, bu holat ular uchun yangi imkoniyatlarni yaratdi. Odamlar bu jinoiy yo'ldan topilgan pul deydilar, lekin ular bizga yordam bermoqdalar. Bizga hujum qilayotganlari yo'q. Mamlakatdagi boshqa jinoiy guruhlar ham shu yo'lni tutmoqdalar. Bu borada videolar tarqalgan. Ammo bu amallar jamhur raisining g'azabini qo'zg'atdi. Jinoiy guruhlar yordam tarqatayotganini ko'rdim. Bu yaxshi emas. Yaxshi yo'l o'z jinoiy faoliyatlarini to'xtatishdir. Jinoiy guruhlar zo'ravonligi oqibatida Meksikada qotilliklar ko'payib ketgan. Karantin boshlanganidan beri oyiga 3000 qotillik ro'y bermoqda. Qurbonlar ko'pda gunohsiz tasodifiy insonlar. Xavfsizlik mutaxassislariga ko'ra, bu yordamning ortida yaxshi o'ylab chiqilgan biznes rejasi bor. Bu guruhlar xayriyatchilar emas. Buning evaziga ular xalqdan qo'llov oladilar. Bu qo'llov ularga o'zlari va yaqinlarini himoya qilish uchun ijtimoiy qalqon vazifasini o'taydi. Sinaloa jinoiy guruhi mardum qo'llovi ular uchun muhim ekanligini tan oladi. Mardum qo'llovi biz uchun juda muhim, chunki ularsiz biz hech kimmiz. Bu guruhlar qo'llarida qurol bordir, lekin ularning eng kuchli quroli mahalliy xalq qulovidir. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz, kunning boshqa xabarlari. Balx va Foryob viloyatlarida toliblarning 4 muhim qo'mondoni dohil 78 nafar jangarisi afg'on harbiylarining hujumida o'ldirilgan. 209-chi Shohin qul ordusining xabariga ko'ra toliblarning yer va havodan hujumga tutilgan. Shohin qul ordusi xabarnomasida boshqa 32 jangari yaralangani ham xabar qilingan. Birlashgan Millatlar tashkiloti dunyoning eng kambag'al mamlakatlaridagi koronavirusga qarshi kurashda yordam berish uchun yordamga murojaat bilan chiqqan. Tashkilotning ta'kidlashicha, COVID-19 tufayli yil oxiriga qadar 265 million odam ocharchilikka duch kelishi mumkin. Tashkilot rivojlangan mamlakatlarning javobi choralarga yetarli emasligi haqida ogohlantirgan. Hindistonda koronavirusga chalinganlar soni 1 milliondan oshib ketdi. Oxirgi 24 soat ichida 35 mingga yaqin virusni yangi yuqtirgan shaxs aniqlangan. Mamlakatda 25 mingdan ortiq odam kasallikdan vafot etdi. Mumbai va Delhi kasallikning asosiy markazi ko'rilmoqda, ammo so'nggi paytlarda kichik shaharlarda ham kasallik hollari ko'paymoqda. Mamlakatning yarim mintaqalarida karantin cheklovlari qayta joriy qilinmoqda. Eron janub-g'arbidagi Bahbahon shahrida namoyishchilar polis va xavfsizlik kuchlari bilan to'qnashganidan so'ng ko'chalarda namoyish tashkil etmasliklari haqida ogohlantirdi. Ijtimoiy tarmoqlardagi akslarda o'nlab odamlar to'planib, ba'zi bir yuqori lavozimli amaldorlarga qarshi shiorlar yangraganini ko'rish mumkin. Eron o'tgan yil novembr oyida yuzlab odamlarning o'limiga olib kelgan hukumatga qarshi namoyishlarga sahna bo'lgandi. Afg'oniston shimolidagi qolin anjumani mas'ullarining aytishlaricha, koronavirus va karantin tufayli qolin ishlab chiqarish va savdosi 80%ga tushib ketgan. Yuzlab odam ishsiz qolgan. Jaljonning Oqcha ulusvorligi qolin to'quvchilari anjumani ham bu ulusvorlikka 100ga yaqin qolin ishlab chiqaruvchi korxona faoliyati to'xtab qolganini bildirdi. Mamlakat qolin bozoridagi vaziyatni Hayot Shayvon o'rgangan. Bu qolin tasvirlarini Javuzjonning Oqcha tumani bozoridan qolin savdogarlari BBC'ga jo'natgan. Tasvirlar Oqchada joylashgan qolin korxonalari faoliyati koronavirus va karantin sabab to'xtab qolganidan dalolatdir. Ishlarini qo'ldan bergan o'nlab odam o'z hikoyalari bilan o'rtoqlashishga majbur. Oqcha ulusvorligida qolin to'qish oilaviy korxonalar, ko'rma muammosi o'rtaga kelgandan beri komilan ham yotib qolgan. Bundan oldin Oqcha ulusvorligida erkak va ayollar qolin to'qib o'z hayot muammolarini hal qilib kelmoqda edi. Hozir esa tojirlar bu san'at
yotib qolgandan beri qonun berishdan voz kechgan va erkak va ayol kishilari bu san'atni qo'ldan berib ko'p bir qattiq holatga zindagisini unga olib bormoqda. Bular qonun evaziga borib boshqa ishlar bilan shug'ullanib kelmoqda va erkak kishilar Oqchoy ulusvorlikdan boshqa viloyatlarga borib qarichilik qilib o'z hayot muammosini hal qilmoqda. Oqchada qolin to'quvchilar anjumanining hisobotiga ko'ra, koronavirusning iqtisodga bo'lgan ta'siri tufayli bu tumanda 80% qolin ishlari to'xtagan. Qolin sotuvchilar esa har bir metr murabba qolin narxi keskin pasayganidan xavotirda. Tarafda shu bir mutal to'liq qolin deydilar, shu Pokiston sotuvchilari. Endi shu bir oydan bir dafa ketadi shunday. Endi xeyli kam bo'ldi. Oy avval bir 500 metr qolin shuna sotiladi har oyda, har do'kondan masalan shuna sotiladi. Endi shu Pokistonga sodirlarni kam qildi, ko'p mollar o'zolmaydi. Shuning uchun endi mana xaridorlar ham kelolmaydi mozordan yo bir Pokistondan ham kelaydi avval xorijiy xaridorlar ham kelaydi. Koronavirusdan oldin yaxshi daromad topgan qolin dizaynerlarining ro'zgori ham bugungi kunga kelib afkor holatda. Ko'p mardum muhtoj bo'ldi, shundayki hech qaydan ko'magan kelgan yo'q bular. Saftinomada ketdilarki, karantinda mardum uyda bo'lar, ya'ni uyda bo'lsin, yeyajagini berjak, o'chak o'chak hech narsadan bo'lsa kelmadi. Mardum ko'p mushkulatda, ustiga ham urush janjallar va amniyat ham xarob, suraqam bo'lib ko'p mushkulatda bizlar. Shuning ichida mazor molambo, Anhui molambo, Aqcha molambo. Bu vaziyat nafaqat shimolda, balki poytaxt Qobulda ham ko'zga tashlanadi. Bu yerdagi qolin sotuvchilarining savdosi yildan yilga yomonlashib borayotgandek. Mazor shundoq, Aqcha shundoq, Anhui shundoq. Mana bizlash 5 oydan beri kira do'kon tavon bizda ya. Yem ichim tavon bizda ya. Mana shu holatda biz yakka man emas. Tamom bozor qolin bozor mana shunda bilta nisbat va bundan ko'ra 80% yaxshi edi. Undan oldin yil undan yaxshi edi. Undan oldin yil undan yaxshi edi. Har yil poyon rukutda bizlarni bozor edi. Bizda xohish etamiz davlatlarimizdan, bizda xohishimiz buki kelsin bizlar tavozisini qilsin, so'rasin, olovizni so'rasin. Qolinda tavlidi ham kam bo'lgan va ikkinchisi qolinda sotilish bozori. Sotilishi bozori ham juda kamaygan. Nima uchunki bu koronavirus sabab bo'ldiki, 2-3 oy ko'proq yo kamroq karantin bo'lsa va do'konlar yopilgan bo'lsa va bu katta bir zarba urdi bu qolinda biznesiga, qolin to'quvchilarga. Qolin bozori koronavirus tarqalishidan oldin ham mushkulliklarga duch kelgandi. San'atkorlar davlat yetarli e'tibor qaratmayotganidan shikoyat qilishgan. Buning ustiga qo'shilgan koronavirus tashvishlari davom etsa, bir kun emas bir kun bu san'at mutlaq yo'qolib ketish ehtimoli ham mavjud. Qolin san'ati haqqi dedi. Siz yashayotgan mintaqalarda koronadan ta'sirlangan san'at nima? Eng ko'p qaysi sohalar ta'sirlangan? YouTube kanalimizga boring, videolarni tomosha qiling va fikringizni yozing. Bizni BBC Uzbek Afg'oniston deya qidiring. BBC'da sport haberleri. İspanya'da Real Madrid futbol jamoasi o'tgan 3 yil davomida birinchi bor La Liga kapini qo'lga kiritdi. Jamoa yutug'i tantana bilan nishonlandi. Hozirda Real Madridning yana bir o'yini qolgan. So'nggi o'yinda Real Villarreal jamoasini 2-1 hisobda mag'lub qildi. Sobiq qahramon Barcelona esa 2-1 hisobida Osasuna jamoasiga o'yinni yutqizdi. Ingliston Oliy Ligasida Manchester United Crystal Palace jamoasini 2-0 hisobida yutgan. Leicester esa Sheffield Unitedni 2-0 hisobida yutdi. Endi kelasi mavsumda ular Yevropa Ligi o'yinlarida ishtirok eta oladilar. Bu oqshom esa West Ham Watford jamoasiga qarshi maydonga tushadi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Juma kuningiz xayrli o'tsin.